Assalomu alaykum, hurmatli Mega Mobile obunachilari. Bugun do'konimizga yangi model Xiaomi 12 Lite 5C telefoni kelgan. Hozir bu telefonni qisqacha obzorini sizlarga qilib beramiz. Xiaomi 12 Lite 5C telefonimiz. Bu telefonning tashqi dizayni juda ham ajoyib, ixcham, qo'l yo'nashadigan telefon. Telefonimizni xarakteristikasi bilan tanishtirsak, telefon 108 megapiksellik kamera bilan jihozlangan. Batareyasi 5000 amper bo'ladi. Telefon 120 Hz tezlikda ishlaydi. Ekrani AMOLED ekran bo'ladi. Hop, telefonning xotirasi 128 GB, operativ pamyati 8 bo'ladi. Telefonimizni har doimgidek eslatamiz. Boshqa kompaniyalardan ajratiladigan jihati bu uni hattoki ninachasigacha o'zi qo'ygan, hamda mana g'ilofi, prozrachni g'ilofi, sertifikatlari bor. Mana original o'zini zavodski g'ilofigacha qo'yilgan. Ham mana telefonimizni original 67 wattli kalachasi, hamda uni original kabeli. Telefonni internet orqali zakaz qilishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor, bepul yetkazib beramiz. Bemalol komentariyada narxlar so'ranglar, albatta javob berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar.